Xo'p, bu Al-Qosimiyya universitetining yigitlar uchun mo'ljallangan fakultetlari. Birinchisi bu kommunikatsiya. Bu, xo'p, ikkinchisi Qur'on yo'nalishi fakulteti, uchinchisi aloqa kolleji, ya'ni fakulteti va to'rtinchisi oxiri islomiy yo'nalishlar. Xo'p, barchaga assalomu alaykum. Hozir Sharja shahridagi Qosimiyya universitetidaman. Xo'p, bu Qosimiyya universitetini hovlisi. Xo'p, ma'lumot beradigan bo'lsam, Qosimiyya universitetida hozirgacha 1800 1500 tagacha talabalar o'qishadi. Mana shundoq katta universitetda. Xo'p, mana bu chap tarafda qizlar uchun mo'ljallangan. Mana bu mani chap taraf, panjarani orti. Bu joyda fakultetlar, har bitta binoda fakultet bor va restoran qismi bor va bu binolarning ortida yotoqxonasi bor. Qizlar alohida turishadi. Adashmasam, qizlar 800 yoki 700 ta qizlar bor. O'qishadi va mana bu o'ng tarafda erkaklar uchun mo'ljallangan mana. Orasini ko'ryapsizlar masofani. Mana bu o'zini fakulteti bo'lsa, mana bu qizlar fakulteti. Orasida mana shunaqa tafovut bor va har bitta kirish joylarida qorovul bo'ladi. U ana ko'rdinglarmi? Ayollarning kiradigan joyida ham mana qorovul bor. Turibdi. Begonani kiritmaydi, yigitlarni kiritmaydi. Xo'p, bu joyda ham shunaqa qorovul bor. Xo'p, yigitlar masalasiga keladigan bo'lsa, u yigitlar Qosimiyya universitetida u yerda turishadi ana. Hozir aytgan boraman, ko'rsataman. U ana mana bu joyda ko'rdinglar. Xo'p, yigitlar ular ham 800, 600 taga yaqin yoki 1000 taga yaqin o'qishadi. Hammasi bo'lib ancha odam o'qiydi. Xo'p. Qosimiyya universiteti asosiy bino qaysilari desanglar, asosiy binolar, ya'ni tadbirlar o'tiladigan joy mana bu hisoblanadi. Mana bu joyda tadbir o'tadi. Mana. Hozir nimaga talabalar yo'q desanglar, talabalar shuni bilib olinglar, haftada 4 kun darslikda bo'lishadi. Xo'p, dushanba, seshanba, chorshanba kunlari darsda bo'lishadi. Va payshanba kuni ham darsda bo'lishadi. Juma, shanba, yakshanba kuni talabalar dam olishadi. Xo'p, hovlisini ko'ryapsizlar. Bu joyga begonani kiritmaydi. Ko'chadan sizlar kelib turib, "Men kiraman" desanglar, bir sababsiz sizlarni kiritmaydi. Men endi qanoq qilib yuribman desanglar, bir bu joyda o'qiydigan talaba bor, do'stimiz. Mana shu joyda o'qiydilar. O'shalarni ruxsatlari bilan kirdim bu joyga. O'sha kishi chiqdilar eshikning tagiga, talabalik vizalarni, IDlarni ko'rsatdilar. Mani kiritib yubordi ichkariga. Birgalikda kirdik. Ularni ham agar rozi bo'lsalar ko'rsataman. Xo'p, u kishi O'zbekistondanlar. O'zbekiston fuqarolari ham o'qiydi bu joyda desa, ha, o'qiydi. O'zbekistondan adashmasam, 20 ga yaqin talaba o'qiydi. Ma'lumot shunaqa berdilar. 20 yaqin talaba bor. Uni ichidan 10 tasi qiz bola. Qiz bola talabalar mana bu joyda o'qishadi, yuqorida aytganimdek. Orani ko'ryapsizlar. Alohida alohida kampuslarda dars beriladi. Qizlarga ham, yigitlarga ham. Alohida bino, qizlarga, yigitlarga alohida bino. Xo'p, mana bu bo'lsa masjid bu. Mana. Xo'p, masjidga ham faqatgina yigitlar kirishi mumkin. Juma bo'ladimi, boshqa namoz vaqtlariga faqat yigitlarga mo'ljallangan. A qizlar o'zini tarafida o'qishadi. Endi qachon birgalikda bo'lib olinadi? Misol uchun taroveh paytlarida, boshqa paytlarda katta-katta mana bu yig'ilishlarda masjidda birga bo'lib olinadi. O'shanda ham ikkinchi qavatda ayollar, birinchi qavatda erkaklar bo'ladi. Xo'p, mana bu bino tadbirlar zali. Xo'p, qanaqadir kattaroq tadbirlar bo'lsa, mana shu joyda o'sha tadbirlar o'tkaziladi va o'sha paytda ham yigit qizlar birga bo'lib qolishadi. Faqat o'shanda alohida alohida joyda o'tirishadi. O'sha nazoratchilarni ostida. Xo'p, bu joy kira oladi, mana kiriladigan joyi. Xo'sh, hozir bugun dam, bugun yakshanba. Talabalar ichkarida hozir ovqat mahal bo'lib qoldi. 12:30da 10 daqiqadan keyin ovqat boshlanadi, chiqishadi. Xo'p, mana bu joyda talabalar dam olish uchun mo'ljallangan joy. Misol uchun mana 3 kunlik dam bo'lsa, talabalar o'zlari chiqib maydonda to'p o'ynashlari mumkin, futbol, boshqa narsalarga mo'ljallangan katta mana maydon. Xo'p. Mana bu fakultetlar. Fakultetlarga ham borib ko'rsataman hozir. Bizda peshin kirdi. Xo'p, Sharja qayerda desanglar, Sharja shahri bu mana bu Dubay shahrining oldida joylashgan. Birlashgan Arab Amirliklariga qaraydigan davlat shahar hisoblanadi. Peshinga azon chaqiryapti. Xo'p, bu Qosimiya universitetini yigitlar uchun mo'ljallangan tarafi. Mana bu kommunikatsiya fakulteti bo'lsa kerak. Bu bitta fakultet. Nariroqda yana bitta fakultet. Xo'p, mana bu yigitlar turadigan joy mana. Ko'rib olinglar. Xo'p, qaranglar, yigitlar turadigan joy. Mana shu joyda o'qiydigan o'zbek talabasi aytishlari bo'yicha har bir xonada ikkitadan hammom bo'ladi va 3 ta, 4 ta, 5 tagacha yotish joylari, yotoq joylari bo'ladi. Xo'p, qaranglar, birgalikda bitta davlatni qo'ymaydi. Sababi nimaga desa, bir-birini madaniyatini o'rgansin, bir-birini tilini o'rgansin, faqat arab tilida o'rgansinda, o'sha arabchada gaplashsinda, arabchasi yaxshi bo'lsin degan ma'noda bitta davlatni bitta xonaga qo'ymas ekan. Misol uchun, hozir men bu turgan bitta do'stimizni xonalarida ham o'zbek bitta o'zlari xitoylik va misrlik yotishar ekan. Xitoylik, misrlik o'zlari yotar ekanlar. Mana bu joyda yotadilar u kishi. Bu binolarga bo'lingan bitta korpus bo'lsa, bu ikkinchi korpus. Bu yigitlar uchun. Endi biz qiz tarafga kira olmaymiz, qizlar tarafga mumkin emas. Ichkariga mana bu joyda kirishda ham yuqorida aytganimdek, nazorat bilan kirgizmadi. Yarim soat ushlab o'tirdi mani. Kimsan, nimaga kelding, pasportingni ber deb pasportimni olib qoldi. Mana bu joyda o'qiydigan talaba aytishlari bo'yicha oldin 2 yil, 3 yil oldin yiliga 2 marta qabulini ochar edi. Hozir 1 yilda 1 marta qabul ochadigan bo'lib qoldi deb shunaqa xabar aytdilar. Xo'p, mana bu restoran. Mana bu restoranda hozir ovqat tushlik beriladi. Bu yerga ham ID bilan kiriladi. Talaba IDsini ko'rsatadi, kiradi. Bu restoran mana. Restoran deb yozib qo'ygan matam. Xo'p, buni keyin ko'rsatamiz, chunki nazoratchisi bor. Kirgizmaydi baribir bizni. Talaba chiqqanlarda birga kirib ko'ramiz balki. Xo'p. Endi mana bu College of Arts, san'at kolleji mana. San'at fakulteti. Tasviriy san'at, misol shunaqa narsalar bo'ladi. San'at deganda ana nima deydi, cholg'u asboblar tushunilmaydi. San'at hammasi kirib ketadi. Tasviriy san'at, rasm chizish, grafika misol uchun, dizayn, hammasi san'at. Mana bu yerda yozib qo'yibdi. Faqat yigitlar uchun boys qilib qo'ygan. Yigitlarga mo'ljallangan. Yuqorida aytganimdek, mana fakultetdan chiqqandan keyin jam dam olish joylari. Xo'p, universitet haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, 20 yoshgacha cheklangan yosh, 20 yoshgacha hujjat topshirish mumkin. Oylik stipendiyasi GPA degan tizim bor ekan. O'sha 2.0 dan yuqori yoki 2.0 bo'lsa, sizlarga so'mda hisoblaganda 5 million 300 ming so'm oylik stipendiya chiqar ekan. Agarda sizniki 2 dan past bo'lsa, misol 1.95 bo'lib qolsa, o'sha yopadigan bahoyingiz. Sizniki boshqacha, ya'ni 1000 dirham chiqadi. 1000 dirham 3 million 300 ming atrofida, 3,5 million atrofida bo'ladi. Hop, bu demak o'sha fakultet ekan. Ko'rdinglar? Demak, 2 ga yoki 2 dan oshsa 4 gacha yig'sanglar, sizlarga 1,5 ming dirham chiqarib berar ekan. Stipendiyani, yo pastroq bo'lsa 1000 dirham chiqarib berar ekan. Mana bu boshqa fakultet. Bu boshqa fakultet, islomiy yo'nalishlar fakulteti. Bu san'at yo'nalishi, kommunikatsiya и mana bu joyda ko'ra olmadik, ikkinchisi ham fakultet. Restoran oxirida, orqasidagi. Mana bu restoran, mana bu turadigan yotoq joylar va mana bu to'g'rida Qur'on akademiyasi. Mana shu talabalar agar Qur'onni to'liq yodlashgan bo'lsa, o'sha joyga borib, rasmiy holatda universitet qoshida ochilgan, o'rganishlari mumkin ekan. San'at fakulteti. Hozir bugun damligiga xonalar yopiq. Hop, mana bu har bitta binoda shunaqa ibodatgohi bor ekan. Mana namozgohlari. Xo'p, bu san'at fakultetida o'sha san'atga oid, misol uchun, tasviriy san'at, boshqa boshqa media sohasi o'shalar o'rgatiladi. Mana bu tashqi taraf ko'rinishi mana. Ertadan gavjum bo'lib ketadi mana shu talabalar bilan to'lib. Hop, bu joydan boshqa fakultetga o'tiladi. Hop, bu Al-Qosimiya universitetini talabalar uchun ajratilgan turar joy hisoblanadi. 2 qavatdan iborat, 2 kishilik joylashuvdan 5 kishilik joylashuvgacha xonalar mavjud. Bitta xonada hammasida deyarli ikkita санузел bo'lar ekan, ya'ni hammom bo'lar ekan cho'milish uchun. Hop, bu joyda bitta, mana shu joyda sport zal bor. Ikkinchi kampusda odamlar ham mana shu joyga kelishar ekan, sport anaqasiga, sport zaliga. Va boshqa har bitta binolarni ichida o'zi dars qiladigan alohida katta katta xonalari bor. Ichkari kiritib olib ko'rsataman yo'lini. Hop, bu yotoqxonaga kirish joyi. Talabalar bo'sh vaqtida mana shu joyda shug'ullanishsa bo'lar ekan, hordiq chiqarib. O'ng joyda kichik futbol o'ynaydigan joyi. Bu joyda tennis. Qisqasi, talabalar bo'sh turishmaydi. Hammalari band bo'lishadi doim. Mana bu joyda qilgan ishlari mana bu joydan ko'rsatilyapti. Qur'on akademiyasi Qosimiya universiteti qoshida ochilgan akademiya. Hop, bu joyda ham yigitlar darsdan tashqari kelib, Qur'on darsliklarini olishlari mumkin ekan. Hop, faqat yigitlarga mo'ljallangan. 30 porani to'liq yodlagan bo'lishi kerak. Bu joyda sizlarga Qur'on yodlatmaydi, uni o'qilish qoidalarini o'rgatadi mana bu joyda. Ana Emirat bayrog'i. Qosimiya universiteti mana bu yoq, ko'rdinglarmi? Masjidi. Katta joy mana. Kirib ketiladi. Qur'on akademiyasi. Qosimiya universitetini ichida yana bir ajabtovur narsa. Qur'on akademiyasi bor. Mana Qur'on akademiyasini ichida muzey bor ekan. Bu 5 asr oldin ilingan kisva ekan Ka'batullohga. 500 yil bo'libdi shunga, mana qaranglar. Haqiqiysi, hech qanaqa nusxasi emas. Mana boshqa narsalar ham turibdi. Qo'shimchalar. Hop, masjid faqatgina yigitlar uchun mo'ljallangan. Ikkinchi qavatda ayol qizlar uchun mo'ljallangan. Qachon ishlaydi u? Faqat o'sha taroveh va Ramazon oylarida ishlashi mumkin. Mana bu joydan mana ayol qizlar kirishi mumkin. Orqa tarafdan ayol qizlar kirsa, oldi tarafdan yigitlar kirishar ekan. Ikkinchi qavat ayol qizlarga mo'ljallangan. Hop, masjid doim ochiq turmaydi. Faqat namoz vaqtiga ochiladi va 40 daqiqadan keyin yopiladi. Masjid juda ham katta. Mana.